İstifadagi polkovnik Abdushukur Rasulov bu yıl 85 bahorni qarshi oldilar. Salkam 30 yillik ichki ishlar tizimidagi faoliyati davomida ko'plab qiyinchiliklarni yengib o'ta olgan sobiq xodim o'z ish tajribasini hali ham yoshlar bilan bo'lishishdan charchamaydi. Tavallud ayyom munosabati bilan tabriklash uchun kelgan yosh xodimlarga o'zi ishlagan davr haqida so'zlab berar ekan, yoshlik paytlari 2. jahon urushidan keyingi davrlarga to'g'ri kelganini aytadi. '56-yil urush tomon bo'lganiga 11 yil bo'lgan payt. Kechqurun Uşaskı oylamına, bu bilen, pasta oylamına bilinir. Mahmut'a bu sayem, keyin, dönde diyenler takıp, koşulada yürürdü. 53. yılda katta amnistiyelerini eşitkenmişsiz. Uşanın neticesi kança adamlarını çıkartıp organ türmeden. Der o hamayanı operatifin hapsına ufkan asla jıntık var giyen. Çünkü bu dönde, dönde bu sayemlerini ahamiyatmadan işletilgen. Uşanda bize jamoa bu menga pul to'lashmasdi. Jamoa. Bo'sh vaqtda chiqib ana qilardim. Shundan keyin menga yoqdi shu narsa. 19 yoshda bo'lganman. Pagon taqishga kirdim. Shunda rядовой militsioner bo'lganman. Qizil pagonli. U paytdagi pagon qizil bo'lar edi. Ichki ishlardagi odamlar bilan kechqurun maktabda o'shalar bilan birga o'qidim. O'tgan asrning 80-yillari. Chayqovchilik va uyushgan jinoiy guruhlarga qarshi murosasiz kechgan kurash davrida ko'rsatgan alohida xizmatlari uchun Abdushukur Rasulovga 31 yoshida muddatidan oldin mayor unvoni beriladi. Bu esa o'sha davrda kamdan-kam kuzatiladigan holat edi deya eslaydi. Hali qiyin ishimni hammasini ko'rishib Moskvaga jo'natish mana qiyindan keyin Sholkovga o'zlari telefon qilib O talimamla cönetçi. Şu an kıfı kolumuna diyelim de bor. Destroşun zvani mayor. Şundan ki yodali yaşlarının içi de lakam, pakamla bol ediyor. Bana kasmalar. Kasmalar? İlyarı destroşun zvani kosmosdan şu yerde vererdi. Kechayu kunduz demasdan xalq xizmati yo'lida qilingan mehnatlar asta-sekin o'z samarasini bera boshladi. 35 yoshida tuman ichki ishlar bo'limiga rahbar etib tayinlangan Abdushukur Rasulov ham afsuski 1980-yillarda O'zbekistonni larzaga solgan o'zbeklar ishi doirasidan chetda qolmadi. Moskvadan kelgan Gidlyan va Ivanovlar boshchiligidagi tergovchilar guruhi tomonidan so'roqqa chaqirildi. Lekin o'sha paytda Gidlyan Ivanovla keldi. Eshitgansiz. Meni ham chaqirishgan tergovchilari. Shunda menga birinchi savol chaqirgani, qana qilibsiz 35 yoshda ichki ishlarga boshlov bo'ldingiz. Sizdan oldin bunaqa yoshda bu lavozimda o'tirmagan hech kim. Hayot mana qaraylar. Oliy maktabni bitirdim. Undan keyin MVD'ni, upravlanın kadrını anaqa samanam, raznalatka samanam, kak perspektiva na bolşi vodvijeniye, mana Moskvaya akademiyaga, akademiya MVD sir bor. Barı o, yarım yıl okup yiyem ben, diplom akademiy, dala asnavanie, şop mine, следующее повышение, до начальник управления внутренних дел, областного управления. Ну, Гадалян Ивановна кейяннан кейін, местni kadrlarni o'stirilmasin degan buyruq bo'lgan. Nepisanniy zakon. No on yest. Abdushukur ota o'tgan yillarga nazar tashlar ekan, hozirgi yoshlar rahbar bo'lishlari uchun ham, o'zini har jabhada ko'rsata olishi uchun ham imkoniyatlar katta ekanligini ta'kidlaydi. O'tgan tahlikali yillar va xizmatdagi qiyinchiliklar esa qahramonimizning sog'lig'ini ham chetlab o'tmagan. Ular ish jarayonida jiddiy yurak xurujini o'tkazadi. Ammo muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib kelgan sobiq xodim bu dardni ham yengib o'ta oldi. Ular bugun 85 yoshni qarshi olishlariga qaramay sport tufayli ham o'zini tetik his qiladi.
Mana mana bu soat hozir 12 dan 13 minut o'tdi. Mana mana bitta raqam. Qancha yursam hammasini yozadi. Mahallada hammasi bilishadi. Doda yuradilar. Men mahallaning hammasi aylanaman har kuni. 10 ming qadam doktorlar tavsiya qilingan. Kam bo'lmasa o'sha 10 ming qadam yurishiga eng maksimal variant o'sha. Mana shuni bajaraman, qopoyni oshiraman. Ertalab shu bir 7-8 yurib qo'yaman deb. Kechqurungi ushindan keyin mahallani aylanib kelaman, yotishdan oldim. Shundan 10-11 larga boradi. Inson umri bosib o'tilgan uzun yo'lga o'xshaydi. Ortga nazar solar ekansan, bu yo'lda ko'ngling to'ladigan xayrli ishlarni ko'rsangina xotirjamlikni his qilish mumkin. Abdushukur ota ham bugun 85 yillik umri davomida xalq xizmatida bo'lish va ilmli farzandlarni tarbiyalab, jamiyatga qo'shish ortidan huzur-halovatni his etib, nabiralar qurshovida baxtli hayot kechirmoqdalar. Zero ular kabi insonlarning hayot yo'llari yoshlar uchun o'rnak bo'lsa, ajab emas.